Hammaga salom do'stlar. Bugungi videomizda yana men boshqadaman bu video. Keyin bu yerda men hozir o'zi aslida men anaqa qo'ymanda alohida yozyapman голосовой, chunki bu yerda to'g'ri. Shunaqa ham telefon bilan mayli. Videoda ko'rayotganingizdek голосовой chatga qo'yganman. Ovozim yoziladi-yu baribir deb yozgan vaqtim, ochgan vaqtimda bu yerda nima bo'lyapti? Ko'ryapsizlarmi? Ko'rmayapsizlar. голосовой chatda yoqib gapirib o'tiribman men bu yerda. Lekin meni ovozim yozilmagan bu yerda. Yozilmaganiga qaraganda bilgandirsizlar. Bu men bu yerda ko'ryapsizlarmi men cho'laganni? Bu kibersportsmen bitta kishi bo'ladi. Anaqada bu nima edi? Bitta bloger. Ismini aytmayman. O'sha blogerda anaqa bo'lgan bunda. Anaqa deb gapiravermasdan hozir gapiraman. YouTuber video blog otgan paytida lobby ochgan. Lobbyga kiringlar deb. Shu lobbyga bu kirgan. Сразу birinchi kirgan odam bilan o'ynagan bloger birga bir. O'ynagan vaqtida bu YouTube chiqqan. Yo bloger yaxshi bo'lmagan, yo'kida mashi anaqa normalniy o'ynaydigan odam bo'lgan. Chunki bu yerda hozir qaranglar. Ko'rasizlarmi? Birinchisida o'ldirdim men. Bu yerda nikak bo'lgan narsa. Chunki bu nimagadir yo qo'li mos tushmaganmi, yo qiyshuv qo'lda qolganmi, bilmayman. Lekin bu yerda hozir anaqa bo'lgan. Bir o'ldirgan u meni, bir men uni o'ldirganman. Videoning oxirida 6 bo'ladi. Nimagadir hozir qaranglar, unga chapga qilaman, qarang. Ana g'ilini katta kichik bo'lmaydi. Pistoletlarga chiqib ko'ramiz. Ahamiyat bermanglar, chunki men video bilan голосовой alohida yozyapman. Ahamiyat berasanlarmi, ahamiyat bermaysanlarmi? Bilmayman. Bu yerda mana bombani tashlab yuboramiz, chunki birga bir o'yinda bomba hech kimga kerak bo'lmaydi. Keyin bu yerda mana birinchi o'rinda сразу digl olamiz. Digl olganimizda bu yerdan chiqadi deb o'ylab borganman. Borgan paytim bu yerdan chiqdi. Hop. Bilasizlar, diglni yaxshi o'ynayman. Keyin jonimga qaranglar. Degan joydan bo'tga. Bombani endi tashlab yuboramiz. O'rtasidan sig'adi deb o'ylab otdim. Sig'madi. Yana otaman. Yana sig'madi. Maylindi, yana bitta otdim, yana sig'madi. Ko'rasizmi? Keyin bir anaqalarni olib, jiletkalarni, pistoletlarni avtomatlarni olib bordim. O'zim ham bitta basharam tegib turibdi. Borsam hozir nima bo'larkan deb shunday bordim, yo'q dedim. Chunki hozir borsam bu narsa qiladiman dedim. Borib turib bitta sakrasam o'tiribdi. Dedim. Qo'yib turib bitta bobini ko'rsanglar, bu pichoqda yaxshi o'ynagan, esimdan chiqarib qo'yibman-da. O'ynashini qaranglar. Bu keyin bu bilan gaplashib anaqa qilganman. Sizlar o'sha anaqasiga e'tibor berib, men ismingni unaqa demasdan to'g'rilicha kirib videoimni ko'ringlar. Oxirigacha ko'ringlar. Bir xil ovoz kirayotgan ekan. Men bilib qoldim. Boshiga 2 minut, 3 minutini ko'rib, keyin sразу chiqib ketayotgan ekan, o'yinimga baho berib. Unaqa odam bo'lmanglar endi. Podpiska bosinglar, like bosinglar. Men so'rab turishim kerakmi? Biroz var chiqib ketyapsizlar. Like o'zinglar bilasizlar, baribir like bu narsa olib qo'ymaydi sizlardan. Bosib qo'yinglar, hatto shuncha video olib
Kalosu bilan alohida yozib aniq qotgan bo'lsam. Hozir mana bu yerda qaranglar, hoppana qilib bitta chiqib boraman. Cholimanda men sizlarga joyda yaxshi o'ynaydigan odam qanaqasiga avtomatda otishi mumkin? Bitta fakt, bu ham bo'lsa undan uzoqda bo'lishingiz kerak. Ikkinchi fakt, u uzoqdan turib poylash kerak. Yo'g'ida jayam o'zi sizlar qo'lingizda bitta pichoq turishi kerak, unda avtomat turishi kerak. O'sha payt bo'ladi. Hozir bu yerda yana jinniliklar qilib, bu yerda Mahmudni o'ldirdi. Qaranglar, shu yerga qaranglar, 3-1 bo'lib turibdi. 3-1 bo'lib turgan vaqtida hozir men comeback qilaman, yo'g'ida 600 nechidir bo'ldi. Keyin 606 qilgandan keyin comeback qildim. Keyin 606 bo'lganda u anaqani nimada internet ishlamay qolibdi. Keyin menga yozdi. Mana bu yerda chiqib kelman, din tashlayapti. Logikani qaranglar, mana bombani otganman. Srazim chiqishim yo'q. Bombani otib. O'qito'g'irlab, hop qilganman o'zimcha. Keyin qaranglar. Yaxshilab qarab turinglar. Men bundan kelishini sezdim. Naushnikdan eshitdim. Borsam turibdi. Kelayotganini ham eshitdim. Borib turib, ko'ryapsizlar, ushib chiqib kelaverdi. Bu yerda hozir videoda unchalik tushayotgan bo'lmasligi mumkin, lekin bu yerda o'zi normalniy chiqib kelyapti. Xo'sh, men uni olaman, buni olaman turib, baribir mana shu P90 oldim. 2100 ga keyin chiqib kelaman. Yana mana shu yerga kiryapman. Hamda sakrayman deyman, chiqa olmayman. Mana bu yerda keyin ashulaning radiosidan azimcha eshitdim. Tepasiga chiqqan paytim nima ishlamay qoldi dedim. Antena oyog'imga botib turgan. Keyin bundoq qarasam, u mana shu zinadachi tepaga pastga qilib turibdi-da borib. Nima qildim men ham? Shunaqa qildim. Yana bo'lmani tashlab yuboramiz. O'lib ketdim, 5-1 bo'lib turibdi. Qaranglar. Hozir 5-1 da yana nima qilamiz? Biz endi bitta o'lib beramiz. Hoppa, ko'zim oqartirdi. Bu yoqqa kirish yo'q. Bu yoqqa kirib aldimiz. U demak, bu yoqqa kelib turib yana o'sha kirgan joyimga chiqadi deb o'yladim. Lekin mana shu yerda turganda tepadagi radioni ovozi eshitildi. Chiqib turibman mana, ko'rayotganinglarda yana pistolet otaman, mana qaranglar, hop. Mana bo'lmadi. O'qlayman dedim, o'qim bor ekan. 40 ta turgan ekan. Men nima qildim? Uraman dedim, mashqdan turib urolmadim. 601. Endi ko'rasizlar meni o'yinimni. Mana anaqamiz o'tib ketdi. Nima akkauntga kirdim bilmayman. Hozir yana men bitta shu Space Nas bilan anaqa kontrterrorist almashdi. Deagle olamiz. Birinchi o'chirda Deagle. Qaranglar, hozir borgan paytimda ko'rasizlar, nima bo'layotganini. Bu yoqqa bormaymiz, chunki u yerdan vashshe kelmaydi. Men bundan kelib turgan paytim bundan kallasi chiqib turgan ekan. Xo'p dedim. Men bundan kelib paytim u ham sessiya kerak. Bitta kelsan turibdi. Men nima qildim? Ketib turib otdim-da. Bo'tdan sekin bordim. Bo'tdan sekin borsam, ko'rayotganinglarda yana qochoqlik qilib u bola yugurib qochib ketdi. Hatto o'z qaranglar chiqib keldilar. Biz nima qilamiz? U turadi. Yo'q, turmas ekan. Chunki turmaydi ham. Hamma ham bir joyda turmaydi. Qaranglar, otdim, sezmadi. To'g'rimi? Men tanqarayli yomon qilaman, qaranglar. Hop. Yana u adashdi. 2-6. 2-6 bo'lganda nima qilamiz? Biz mana bu ikkitalik pistoletni olamiz. Olgan vaqtimizda nima bo'ladi yana? Biz yurib borsak deymiz. Bo'tdan chiqib keladi deyman.
O'tdan chiqib kelmaydi. Qaranglar, o'tdan chiqmaydi-ya. Qaranglar, o'ng tarafga qarayman. Hoppa. Nima bo'lyapti? Hech kim yo'q. Hozir yana boramiz deyman. Orqasidan kuylaymiz. U demak bomba qo'yyapti. Yana bomba qo'ydi. Biz Mamutdan kelamiz de. Qayerda turadi deb o'ylaysizlar? O'zinglarni faktinglarni yozib ketinglar. Mamutdan deb o'yladim, Mamutdan chiqib keldi. Hop dedim. Mayli, faktinglar ham kerak emas, kommentariy. O'zinglar haqingizda yozib ketsanglar bo'laveradi. Nima yozsanglar ham yozsanglar bo'ldi. Tochka tashib ketinglar, ajab. Sato o'ldirdim men buni. Keyin men buni ulgurmayman deb turgan paytim nima bo'ladi har doimgidek? Chuqur o'ldirdim. $3000 yana plusga bo'ldi va 3200 ham plusga bo'ldi va menda 4800 bo'ldi. 4800 bo'ldi dedim. Nima qilaman men? Avf olmagan ekanman bu safar. Keyingisidan olganman. Xo'sh, bu yerda nima qilamiz? Mamutdan chiqib kelamiz deyman-da. Mayli, chiqamiz. Nima qiladi har doimgidek ko'zimizdan oq artiradi. Biz keyin o'ylab ko'ringlar nima qilamiz. Bu yerda yuramiz-da. Qaranglar. Voy, shunaqangi o'lja bo'lib beradi. Mana qaranglar. O'ljani o'ljasi yo'q. O'zimcha kiber sportsmen deb o'ylayotgandim. Juda unaqa deb. Unchalik o'ynashni bilmasak ham, menimcha adashganman. U bloger yaxshi o'ynamagan. Keyin bu ham normal o'ynarkan. Chunki birinchisi boshini o'zida 601 600 shunaqa bo'lgan payt yana mana qo'yib ketdi. Ko'ryapsizlar, comeback qilishimni. 506 bo'lgan. Mana yana akerni olamiz-da. Menga undan ko'ra ko'pincha mana anaqa M4A1mi shunaqa degan avtomat bor. Ismi unchalik esimda qolmaydi mana. Ayniqsa mana shuna akerlarni esimda qoladi. Xo'sh, bu yerdan chiqib kelmaydi. Mamutdan chiqadi deb o'yladim. Mana shundan yuramiz. Keyin borgan paytimizda Mamutni qaranglar. Kallasini chiqazib turibdi. Okey dedim, ko'rmadi. Bomba otdim. Ko'rmadi. Bu g'ilay bola bor. Qaranglar. G'ilay emas, yo'g'ida ovoz eshitmaganmi? Keyin Mamutdan aniq tashlaganimizda ko'rib qoldi. Mana ko'rasizlar, zaryadga 20% qolganini ko'rsa. Bo'ldi. Ana mashtozda u chiqib ketdi. Internet ishlamay qoldi. Nimagaligini bilmadim. Короче, videoni o'zi shu yerda to'xtadi. Videomiz tamom bo'ldi. Bu yerda 606 runa bo'ldi. Keyingi videolarda yana mana shu kiber sportsmen bilan yana video olamiz. Kutib qolinglar yana. Yakshanba kuni yoki shanba kuni qo'yaman yana video.